sizde tirik jonli yaptıda. Meni bolalarim otasi o'lyapti, iltimos. Nimaga? Faqat xalq pul to'plab turib, oborish kerak shu insonlarni, shu kasallarni Turkiyaga, Hindistonga. Bitta odam o'lib ketgan cho'rt. Ta hokimi Shuhrat opa, dadam davolatish uchun pul kerak. Dadam kasal. Pul bering iltimos sizdan. Najotimiz qolmadi. Bizi hokimimizni shotida pul kam ekan. Shuncha Andijon viloyatidan so'rayapman. Iltimos. Dadam o'lib ketish uchun buni so'rayapman. Andijon viloyati Ulug'nor tumanida turibmiz. Oila boquvchisi tomonidan og'ir xastalikka uchraganligi hamda 25 ming AQSh dollari davolanish uchun kerakligi, hojatni o'rgangan jarayonimizda juda qiyin ahvoldaligini ko'rganmiz. Aynan xalqdan yordam so'rayapti. Ulug'nor tumani hokimligi tomonidan hokimi shaxsan o'zi kelib, yo'lkiringa men yordam beraman debdi. Kasallik Turkiya davlatida davolanar ekan, lekin yo'lkiraga yordam beraman deyapti. Davolanishga 25 mingga bizda sharoit yo'q deyapti ekan. Mayli, shunga ham katta rahmat deymiz, lekin Shuhrat aka Abdurahmonovdan iltimos qilamiz, viloyatida qanaqadir shu masalada homiylarmi yoki jamg'armalaringmi bo'lsa, agar shu insonlarga yordam berishlaringni so'rab qolamiz. Aynan bitta odam o'lib ketgan cho'r, biz qarab turmasimiz kerak. Nimaga? Faqat xalq pul to'plab turib olib borish kerak shu insonlarni, shu kasallarni Turkiyaga, Hindistonga, faqat xalqni puliga borish kerak davolanishga. Sizlarda ham qanaqadir fondlaring, jamg'armalaring bo'lsa kerak shu masalada bir yordam ajratish uchun. Oila boquvchisini, kasal bo'lgan odamni, akamizni karta raqamlarini qo'yib ketaman. Kimda imkoniyati bor bo'lsa, kimda imkoniyati bor bo'lsa, imkon darajada shu odamlarga yordam berishlarini so'rab qolamiz. Keyin bizni tanigan boy akalarimiz bor, hojakalarimiz bor, menga bir ikki targ'ibot bergan akaxonlarimiz bor. Mana xufiyona sizlar o'sha ehsonlaringni berishlaringiz mumkin, hojaka. Mana bir bitta emas, bir 5-10 ta hojakalar bor. Bizga murojaat qilgan, masallarini ko'rib chiqqanmiz. O'sha hojakalar mana yordam berishi mumkin shu insonlarga. Agar bir kishi hamma uchun, hamma bir kishi uchun bo'lib turib, bitta jamlashib, bitta harakat qilsak, shu pulni yig'ishga imkonimiz bo'ladi. Lekin men u pulni o'zim uchun yiqqanim yo'q. U pullarni mana shu bechora insonlarga, oila boquvchisini davolanishi uchun, oila boquvchisi yana o'ziga kelib, o'sha oilasiga hissasini qo'shish uchun bir yordam qilay degan maqsadda shu videoni qilmoqchiman. Haqiqatdan Ulug'nor tumani hokimligiga rahmat aytaman. Qo'ldan kelgancha yordam qilyapti. Ulug'nor tumanida unchalik ishlab chiqarishlar, zavodlar kam. To'g'ri tushunamiz bu narsani, lekin Andijon viloyati hokimligida bu pullarni topsa bo'ladi deb o'ylayman. Hech Shuhrat aka Abdurahmonov ko'p odamlarga yordam beradi deb eshitganman. Mana shunaqa insonlarga yordam beringlar. Boqamanda degan tushuncha paydo bo'lib qoldi 1-2 yildan beri. Boqamandalar borib turib, hokimiyatda yotib olib to'palang qilgandan keyin boqamandalarga yordam berishdi o'rniga mana shunaqa muhtoj odamlarga yordam berganlaring ma'qul deb o'ylayman. Iltimos, shu inson qadri ulug'lanayotgan yilda prezidentimiz shunaqa siyosat olib borayotgan kunlarda yordam bering. Men uy so'ramayman, qornimni ham to'ydirib olaman. Menga uy ham hech narsa kerak emas, lekin shu bitta tirik jon o'lyapti-da. Meni bolalarim otasi o'lyapti, iltimos. Faqat shunga yordam bersangiz bo'ladi. O'zbekistondan operatsiyaga yordam beraman dedi. Lekin Turkiyaga chetga iloji yo'q deyapti. Nechta nechtasini yuragini qigizyapsiz, miyasini qigizyapsiz. Jigarigacha alishtirib beryapsiz Hindistonda ko'rib turibman. Iltimos, menga ham yordam bering. Bitta qiz sifatida menga yordam bering, iltimos. Bolalarim uchun yordam bering. Men Ro'ziyev Bunyodbek Keldiboyev 1985-yilda tug'ilganman. Andijon viloyati Ulug'nor tumani To'rtqo'rg'on qishlog'ida tug'ilganman. Qozog'istonda ishlab yurardim. Qozog'istonda 2013-2014 turlarda ishlab yurganman. Qozog'istonda ishlab yurgan paytlarimda aslida nimadir yashdimi bilmayman, sekin-sekin qaltirash boshlanib qoldi. 205 sen qaytib yubordim men sirozi issig'ida. Qaytib yubordim, keyin sekin-sekin kasallik avj olib, sekin-sekin kuchayish boshladim. Kasallik shu 9-yil bo'lyapti, shu dadmo olishyotibman. Kechalari uyqu yo'q bo'lardi ahvolda. Kimlarga murojaat qilgansiz bu masalada? Murojaat qilganman hokimga, murojaat qilganman hokim yordam beraman degan tuman hokimimiz ham.
Lekin boshqa insonlarni nimaqilib qo'yarmi yo'q hali beri. Hozir bu kasallik davosi bormi-ki? Bu kasal davosi bor ekan, Turkiyada davo operatsiyasi bor ekan. 25 ming dollar deyapti. Unga biz mablag'imiz yo'q. Yetkiz bo'lmayapti hech narsaga. Mursam oshinish yo'q. Shuning 25 ming dollar pul topishimiz kerak operatsiyaga. O'zi apparatini o'zi 2 millionga borib qoldi. Yotog'i joylari bilan yetkazolmay qoldim. Endi hozir Turkiyaga operatsiyasi bor deb aytdi-yu. Hokimimiz yo'l kirasini qilib beraman deyapti. Lekin pulini nimamiz yo'qda, iloji yo'qda. Pulga oylikka men ishlayman, oylik yetmaydi-da. Bolalarga dori ichadi. Dorisini ham davlat tomonidan berardi, keyin bermay qo'ydi. Hozir sotib olib kelamiz. Pensiyasi o'zining nimasi, dorisiga. Qana dori, opa? Nakom ichardi, nakomni bermay qo'ydi. Keyin hozir tidometga o'tkazganmiz. Sikladolni har zamonda beradi, u ham kelmay qoladi. Uni davlat aptekasidan beradi-da uni ham. Hozir tidomet olib kelaman, tidomet forte tabletka ichadi. Madapar ichadi, jicha qimmatroq u dorilari. 400 ming bo'ladi, 300 ming bo'ladi, har xil keladi, chetdan kelishiga qarab ular ham sotishadi. Bicha qiynalamiz ularni olgani. Yaxshi o'zi 747 ming pensiya oladi. Ashingizcha qo'shaman. Eplaymanda. Endi hozir operatsiyasi bo'lsa nima qilar ekan? Ana Qo'qondagi doktorimiz aytdi, tushda ko'rgandek bo'ladi, deb ishna dedi-da. Lazer yordamida qilar ekan, o'zi uyg'oq holatda turar ekan, yaxshi bo'lib ketar ekan. Men 100% garantiya beraman dedi. Borganlar yaxshi bo'lib ketyapti. O'zim dedi gaplashib nima qilaman, lekin unga mablag' bo'lish kerak deb shuna dedi. Shunga harakat qilaylik. Kecha yig'insak, oboraylik. Lekin rosa yaxshi edi-da. Rosa ham yaxshi inson edi. Kasal bo'lib qolib, yotib qolib endi qiynalyapti-da. Oldin nima ish qilardingiz aka? Qurilish sohasida ishlaganman. Qurilish sohasida kim bo'lib ishlardingiz aka? Usta bo'lib ishlaganman. Choy ichsam, choy ham ichmay qiynalmaydiman, choy ichmasam. Juda qiyin bo'lib ketadi. Shuningdek, ro'y qo'yman, qaysadir juda qiyin. Hokim bilan qachon gaplashdilar ya opa? Bir 3 oycha bo'lib qoldi. O'zi uyga kelib, uydan xabar olib, men dedi, u katta mablag'da imkon qila olmayman-u, lekin dedi, Turkiyaga sen borib kel, borib kelishingga yo'l kirasini qilib beraman dedi. Borib kelsa ham davolanish kerak-ku, atta mablag' ketadi-yu. To'g'ri. Unichi? Unisiga nima qilgan yo'qda. Tushunarli. Birorta sog'liqni saqlashda birorta fond ajratilmaganmi-ki shunaqa kasallarga? Yo'q. Surishtirmadingizmi? Yo'q. O'zbekistonda yo'qda buni operatsiyasiz. Turkiyada ekan. Kim operatsiya? Nevrolog, nevropatolog kerak emi sizlarga? Nevrohirurg Abdulaziz aka Qo'qonda Avitsina Medservisda ishlaydigan Abdulaziz aka degan nevrohirurg vrach bor. O'shaning tavsiyasi bilan men tavsiya qilib beraman dedi. Men uyoqdagi doktorlar bilan gaplashaman dedi. Oborasiz, operatsiya qilib olib kelasiz deb shuna dedi. U bola ham yo'lni beda tayyorlab berar ekan. Men borib kelishim ham hojati yo'q ekan yoqqa. Prosta pulni qilsak, u odam gaplashib bersa, biz yo'naltirib berar ekanda, boramiz ekan, operatsiya kunlarini belgilab berar ekan, oboramiz ekan, o'z mashq turishida operatsiya qilar ekan. Kasal bo'lmagandek sog'lomni tushda ko'rgandek bo'lasiz deb shuna deyapti-da. Kasaldim, u qayerdir ochib qaysidir nerv hujayrasini endi o'zlari biladi. Nima tug yetib bormaydi dedimmi men uncha tushunmadim. Shu miyani ochib lazerda operatsiya qilar ekan, buni to'xtar ekan, buni qaltirash. Shunday kasalda tushda ko'rgandek uyg'onasiz deb shuna deydi-da. Hozir buni bitta tomon edi, endi hozir yana bitta tomon qo'shilib qoldi. Nechta farzandlaring bor aka? Ikkita qizim bor. Ikkita qizingiz bor. Necha yashar? Bittasi 10 yoshga, 9 yoshga to'ldi. Kichkinasi 1 yoshga to'lyapti.